Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Mana bugun sizni bolajoningiz 12 haftalikka yetdi. Ana endi bolajoningizni 12-chi haftaligida sizni nimalar kutyapti? Mana shu haqida bugun to'liq ma'lumot berib o'taman. Ana endi bolajoningizni 12-chi haftaligida eng birinchi o'rinda sizda toksikozlar anchagina uzoqlashgan va tush xavfi ham ortda qoldi desak bo'ladi. Sizda toksikoz anchagina uzoqlashgani bilan ich qotishi hali hamon davom etadi. Bilasizmi, ba'zi bir ayollarda yuragi tez-tez ura boshlaydi. Bu holatdan esa qo'rqmasangiz bo'ladi, chunki qon aylanishi tezlashgani sababli sizda yurak urishi ham tezlasha boshlaydi. Ayol o'zini juda ham og'ir his qiladi. Nima uchun? Chunki homilangiz anchagina kattalashyapti, qorin ham kattalashadi. Mana shu bachadon kattalashgani ayolning yuragiga o'zini og'irligini o'tkazadi, oshqozonga va albatta o'pkaga ham o'zini og'irligini o'tkazadi. Mana shu davrdan boshlab ayol tez-tez charchadigan bo'lib qoladi. Bu holatdan esa qo'rqmasangiz bo'ladi, bu tabiiy holat hisoblanadi. Ana endi bolajoningizda qanday o'zgarishlar yuz beryapti? Sizni bolajoningiz allaqachon odam qiyofasiga kirib boshladi. Bolajoningizni kattaligi bor yo'g'i 7-10 cm bo'lgani bilan uni og'irligi 15-20 gram tashkil qiladi. Lekin mana shunday kichkinagina bolajoningiz allaqachon qo'lchalari, oyoqchalari, kallasi, ko'z, quloq hammasi rivojlanib ulgurgan. Mana shu davrga kelib, farzandingizni o'g'il yoki qizligi o'z tekshiruvida bemalol aniqlanadi. Lekin ming afsus bo'lsinki, mana shu 12 haftalikka kelib, hozir juda ham ko'p ayollar tan olishimiz kerak, farzandini o'g'il yoki qizligini aniqlatib, o'g'il bo'lsa qoldirib, qiz bo'lsa oldirib tashlashyapti. Bilasizmi, siz mana shu xuddi rasmdagidek allaqachon odam qiyofasiga kirgan yurakchasi urib turgan farzandingizni o'ldiryapsiz. Bilasizmi, sizni mana shu bolajoningiz allaqachon odamcha bo'lgan, umuman juda ham ko'p narsalarni his qiladi. Tashqarida unga qorningiz silaganingizni u sezadi. Og'izchasini astagina ochib, umuman yuzlarni ham burishtiradi. Qo'lchalari juda ham kichkina, lekin ularda barmoqlar allaqachon ajralib. Umuman 5ta barmog'i sanoqli bo'lib turibdi. Shu bilan birga o'sha barmoqchalarda tirnoqchalar ham o'sgan. Yana shuni ham aytib o'tishim kerakki, bolajoningiz qo'llarini bemalol musht qila oladi. Bolajoningizni miyachasi allaqachon 2 pallaga ajralib bo'lgan, allaqachon rivojlanishda davom etmoqda. Ana endi mana shu davrda 12-chi haftalikda siz skrining ko'rigidan o'tasiz. Xohlaganlar 11-chi, xohlaganlar 12-chi haftada sizga skrining ko'rig beriladi. Aynan o'sha tekshiruvdan o'tib, umuman homilangizni holatini bilishingiz tavsiya qilinadi. Bilasizmi, mana shu bolajoningiz normada o'sish uchun ko'proq mevalar, sabzavotlar ko'proq iste'mol qiling. Mevali salatlar, ko'katli salatlar juda ham foydali. Gazli va spirtli ichimliklardan anchagina uzoqlashing. Umuman uzoqlashsangiz ham bo'ladi. Faqatgina toza suv kuniga 2 litrgacha ichishga urining. Tez-tez va kam-kam ovqatlanishga harakat qiling. Kechga tomon yotishdan oldin ko'p to'yib ovqatlanishga urinmang. Hali ham bolajoningiz nozik bo'lganligi uchun sizga og'ir yuk ko'tarish, og'ir ish qilish mumkin emas. Aks holda bachadonda tonus paydo bo'lishi mumkin. Aynan mana shu 12-chi haftadagi o'zi tekshiruvi bachadonni umuman yaxshilab o'rganadi. Nafaqat bachadonda, umuman bachadonda tonus paydo bo'lganmi, yo'qmi, ana o'shalarni o'rganadi. Agar bachadonda tonus paydo bo'lgan taqdirda davolash choralari ko'riladi. Keyingi o'rinda esa albatta bolangizni normada o'sayotganligini tekshiriladi. Shu bilan birga sizga kerakli analizlar topshirish tavsiya qilinadi. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. O'zingizni doimo asrab-avaylashda davom eting va albatta salomat bo'ling.